Jigar, именно siz izlagan mashina kelib qoldi. Mexanika, 106 ming пробег da, Gold salonda Porter 2023 yilgi. Vay, eshak, jigar. Просто mashinani bosib yuboradigan joy. Chunki mexanika so'rovdingiz, mana mexanika, Gold salon va yili yangi bo'lsin deyudingiz. Narxini ham bitta aytib o'taman. Salonda ko'ring, и mashina родной окрас da. Краска lari ham egasi aytyaptiki, 100% родной, hech qanday вложение yo'q. O'zim buni 1 million 400 qancha mingga olganman deb aytyapti. Hozirda ayla yo'q, endi kichkina цена lari tushib qolgani uchun, aka, 1 million 360 mingga mana sizda imkoniyat. 2023, mexanika, 2.5 дизелевый motor, дуга lari и родной окрас ligi egasini aytimida mashina просто bunday ekan, ey. 106 ming пробег, 2023 birinchi oyda ko'rib qo'ying. Porter bo'lsa shunchalik bo'lsin. Электропакет, Gold salon, обдув, подогрев сиденья, подогрев руль, mexanika, 106 ming пробег, мультируль. Porterda действительно живой keldi, akam. Telefon qiling, egasini aytimida mashina ideal. И 1 million 360 ming, ezig'lash yo'q. Реальный цена da qo'ydi va реальный цена da qilib mashinani olib qo'ying, akam. Sog' bo'ling.